Hammaga xayrli kun. Cobalt mashinamizga metan o'rnatib berdik. 90 talik balon bilan. Orqa qismiga полуоборот 90 talik Xitoy balon bilan qo'yib berganmiz. Oldi qismi установка jarayoni ketmoqda. Salon включатель lari Pastki 24 ga 4 блок управления включатель lari. Yevropa gaz Basika 24 ga 4 блок управления, X original reduktor. Polshan 01 форсунка si bilan qo'yib beryapmiz. Заправочный lari hammasi Yevro variant 4-поколение original запчасть lar bilan qo'yilyapti. Bu mashinamizga перечисление orqali qo'yyapmiz. To'lovlar, har xil turdagi to'lovlar mavjud bizda. Naqd, plastik, uzum nasiyadan yana перечисление xizmatlari ham bor. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.